Bu Tojikiston bilan O'zbekiston o'rtasidagi qo'shnichilik abadiy bo'lsin, xudochilik abadiy bo'lsin. Bunday qo'shilishga hech qanday dushmanlar rahmat sola olmasin, ko'z tegmasin. Har ikkala prezidentlar ham xalqimizning baxtiga boshi amon bo'lsin. Bular Alloh o'z panohida asrayversin. Mana hozir Tojikiston prezidenti keldilar O'zbekistonga. Biz bundan juda ham xursandmiz, chunki endi bundan buyog'iga suv va energetika mukammallashadi degan umiddamiz. Yurtimizga Tojikiston prezidenti ham tashrif buyurdi. Nima deganda, yana mustaqillik, do'stligimizni mustahkamlashda harakat davom etmoqda. O'zimiz ham oddiy shu yoshlikdan katta bo'lganmiz, qo'ni-qo'shnilar bilan yaxshi munosabatda bo'lib, даже oddiy oilaviy munosabatlardan ham yaxshi bo'lib. Shuning uchun ham o'zbekchiligimiz, mana mehmondo'stlik bo'lib kutib oldik, xudo xolasa. Xursandmiz kelishgandan.